ilmiy va badiy asarlar bilan nafaqat millat sha'nini, balki insoniyat sharafini yuksak maqomlarga ko'targan Mir Alisher Navoiy so'zning qudrati haqida shunday dedi. So'z o'z ahamiyati bilan falakdan ham yuqori maqomdadir. Falakdangina emas, inson idrok qilgan hamma narsadan ham yuqoridir. So'zlari shunday yuksaklikka sochilganki, uning poytaxti Surayyo yulduzining o'rindadir. So'z o'z borlig'i bilan olamning hamma burchagiga yetib borguvchi, o'z sharafi bilan esa odamni eng yuksak martabalarga ko'targuvchidir. Agar ma'noli so'z bo'lmasa, ichida gavhar yo'q sadaf singari insonning hech qanday obro va e'tibori yo'qdir. Sadafning ichida gavhar pinhon turgan paytda uning xazinasi bahri ummon bo'lgan holda ichidan gavhari olingach sadafning quruq toshbaqa suyagidan farq qilmaydi. Inson vujudida jonning javohir toshi ham so'z. Uning o'likdek jismini jonlantirib turgan obi hayoti ham so'zdir. Alisher Navoiy haqida o'ylaganimizda yoki Navoiy deganimizda faqat bir ulug' shoirni emas, ayni paytda katta olimni, faylasufni, mutafakkirni nazarga keltiramiz. Shoirni ulug' olimlik qiyofasi ham faylasuflik siymosi ko'z oldimizga juda ravshan namoyon bo'ladi. Chunki Navoiy hamma buyuk sharq shoirlari singari ilmsiz, ma'rifatsiz badiiy ijodda juda katta yutuqlarga erishib bo'lmasligini juda yaxshi bilgan. Shuning uchun agar Navoiyni ijodiga chuqurroq nazar tashlasangiz, uni tarix sohasidagi ilmi ham, tilshunoslikdagi ham, falsafadagi ham, xo'sh boshqa fanlar sohasidagi bilim malakasi ham shundoq o'zini ko'rsatib turadi. Va hayron qolasizki, bir shaxs, bir shoir buncha ilmni, buncha ma'lumotni, buncha ma'rifatni qanday egallagan? Yana ikkinchi masalaning ikkinchi tomoni bor. Shu fanlarni Navoiy qadar bilgan yoki undan ham hatto ba'zi joylarda ilgarilagan olimlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin, shoirlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Gap shundaki, o'sha ilmiy haqiqatlar, ilmiy fikr qarashlar Navoiyni ijodida, o'sha badiiy dahosida xuddi shu javharga o'xshab erib ketadi-da. Siz o'sha ilmiy haqiqatlarni ifodasini, jozibasini ko'rib hayron qolasiz. Demak, san'atkorni hayotga qarashi boshqacha bo'lgani singari, uni ilmga tayanishi, ilmiy qarashlarni badiiy tarzda ifodalashi ham mutlaqo boshqa bo'lishiga ishonch hosil qilasiz. Va o'sha masalalar, o'sha haqiqatlar sizni bevosita qiziqtira boshlaydi. Shu bilan qiziqib u yoki bu masalani aytaylik, tarixdanmi, tildanmi yoki astronomiyadanmi, falsafadan o'rgansangiz, Navoiyni shu qadar bir malakali olim sifatida ish ko'rganiga faqat hayron qolish mumkin. Fuzuliyning devonida bir gap bor. Ilmsiz sher deydi. Poydevorsiz devordir. Poydevorsiz devor esa bee'tibordir deydi. Ya'ni agar ijod, badiiy ijod, ilhom ilmga asoslanmasa, o'sha ma'rifatni poydevorga chuqur suyanmasa, qattiq suyanmasa, u ijod kayfiyatlar ijodi, hissiyotlar ijodi, shunchaki xom xayollar ijodi bo'lib qolaveradi. Shuning uchun biz Navoiyni ijodiga ilm bilan badiiy ijod qanday uyg'unlashgan va bundan qanday kashfiyotlar dunyoga kelgan, g'oyaviy badiiy kashfiyotlar va bu haqiqatlar, bu kashfiyotlar inson kamoli uchun naqadar foyda yetkazadi degan bir fikrni mulohaza qilib turishimiz kerak doim. Chunki ba'zan ba'zi bir ilmiy haqiqatlar bo'ladi yo ilmiy fikrlar, shularni o'qiysiz, ma'lumot olasizda yoki fikr qarashingiz shunday jinda kengaytiradi.
Navoiyni-da agar shular Navoiy tasvirida, ifodasida yo Navoiy she'rlari orqali o'qib qabul qilsangiz, buni ko'ngil bilan qabul qilasiz. Bu bevosita ruhingizda ishlay boshlaydi. Ongingizni bu nurlantiradi. Yaratguvchi zot o'z sirining xazinasini ochmoqchi bo'lganida, uni na samo, na yer qabul qildi. Insondan o'zga narsalar jaholatga botib, uning xitobini anglamadi va bu sirni qabul etmadi. Shuning uchun inson boshqa barcha narsalardan mumtoz qilib yaratildi va hamma uchun maxfiy bo'lgan sirdan xabardor etildi. Uning boshiga to'g'ri yo'ldan borish toji qo'yildi. Ana shunday tojdor va nomdor kishilardan biri Mir Alisher Navoiy bobomizdir. Nizomiddin Mir Alisher qurgan so'z qasri shu qadar yuksakki, unga hatto osmon jismlar ham tenglasha olmaydi. Bu qasrda farishtalar qanot qoqib yuradi. U oriflik maslagining dahosi, haqiqat sirlarining kashf etguvchisidir. Uning ko'ksi haqiqat turlariga xazina, ko'ngli esa ma'no yuzlariga oyina bo'ldi. 15-chi asrda Navoiy yashagan, ijod qilgan davrda ham shu Xuroson dunyoning hamma chekalari bilan munosabatlarda bo'lgan, faqat quruqliqda emas, balki suv yo'llarida ham borib, ular boshqa mamlakatlar bilan savdo qilishgan, olimlar bir-biri bilan borish kelishlar o'rtada bo'lib turgan. Ana shu ma'noda, demak, Alisher Navoiy mana shu odamlarning har sohada bilimli bo'lishini istagan. Bir she'rlarda shunday deb yozadilar: Furqat ichra sharbati laling misoli kam bo'lur, garchi derlar tar daryoda chuchuk suv ham bo'lur. Sen shunday deb o'ylasang-ki, o'sha saning mana shu sanga yetishish, sanning shu lali lablaringga bir yaqin bo'lish naqadar juda ham qiyin. Hech bunga yetishning iloji yo'q, dedi oshiq. Lekin dedi, axir sen bilmaysanmi, shunday katta bir okeanlarda, katta bahrlarda ham, hatto shu katta ulug' okeanlarda ham ba'zan chuchuk suvlar chuchiydi, dedi. Sho'r suv bilan bir qatorda, dedi. Demak, Navoiy o'sha davrdagi ilmning juda bir nozik nuqtasini shu yerda aytib o'tyaptiki, demak, o'sha davrlardayoq shu, demak, mana katta okeanlarda savdogarlar, olimlar shu o'sha joylardan o'tganda ma'lum bir okeanning joylarida sho'r suv ham bo'lgan, uni yonida qo'shilmasdan demak ichadigan suvlar ham bo'lgan. O'sha joylarga borganda o'sha savdogarlar kemaga o'sha joydan ichadigan suv olishar ekan. Va boshqa haligi kemachilar ham shunday ishlarni qilishar ekan. Demak, mana shu haqiqatni o'zining shu Navoiyda borligi bu juda katta gap. Masalan, ma'lumki, o'sha mana Kustoning haligi shu nimasi olib borgan sayohati davomida u mana shu hodisaga bevosita yuz kelgan va unga juda katta bir yangilik qilib aytganki, bu demak ekanda shu ichadigan suvni bo'lishligi, sho'r suvni orasida va ularni qo'shilmasligi va bu ma'lumki, u ajablanganda aytganki, uni atrofdagilar, bu masalan bizda bu qadimdan bor gap, hatto Qur'onda ham bu gap yozilgan, deyishgan. Deganda buni Kustoni xabari yo'q ekan, juda qattiq hayratga tushgan va u shu gapni o'zida Kustoning dunyoqarashida katta bir o'zgarish yasab, u musulmonlikni qabul qilgan. Biz Navoiyni merosini o'rganib, shu narsaga e'tibor berdikki, Navoiy o'z asarlarida olam tuzilishini 18 xil modelini ko'rgan ekan. Eng oddiy evolyutsion tadrijiy modeldan to mavhumiy modelgacha. Buni mukammal professional astronomlar biladi. Undan tashqari Navoiy nihoyatda sinchkov kuzatuvchi bo'lgan ekan. Masalan, Navoiy quyosh tojishini kuzatgan. Quyos tojishini kuzatgan. Masalan, Newtondan oldin ranglarni bo'linishini aniq qo'ygan.
yashil osmonni kuzatgan, shunaqa kuzatishlar, yulduzlar olamini kuzatgan, juda ko'p kuzatishlarni qilib olgan. Undan tashqari Navoiyni asarlarini jinsichlab o'qiganda yana shu narsa ma'lum bo'ldiki, Navoiy bir 10 tacha astronomik mavzuda qisman bashorat ham qilgan. Shularni bittasini aytib bering. Qahr o'ti cheksa, chu didi g'azab, har sharari 100 yil olib zuzanob. Ya'ni qahr o'ti cheksa, yulduz uchqunlari 100 yil tutun otib uchib yuradi deydi. Tutib otib uchib yuradi deydi. Mana bu haqiqatan nima bilan bog'liq? Zuzanoba degan nima degan? Zuzanoba degani kometa degani. Osmonda dumli yulduzlar bor. Uzun dumi hosil bo'ladigan. Bular dambadan paydo bo'ladi. Bu kometalar ikki toifaga ajraladi. Biri qisqa toifali kometalar. Bular paydo bo'ladi yo quyosh atrofida aylanib yana yo'q bo'lib ketadi. Kometalar biz uchun, insoniyat uchun juda muhim joyi shuki, bu kometalarda osmonda muzlab qolgan chang, gaz moddalari bo'lib, bular quyoshga yaqinlaganda eriydi, yaqinlashganda eriydi. Uni o'rganib biz olam jismlari qanaqa paydo bo'lgan degan savolga javob berishimiz mumkin. Mana shu 1990-yilda Galley degan kometa bizga uchib keldi. Bu kometa har 76 yilda quyosh atrofida bir marta aylanadi. O'shanda yer olimlar dunyoda 5 ta kosmik kemani kometa Galleyga qarab uchirishdi. Ana shu kemalar to'g'ri kometa Galleyga yetib borish uchun jahonning 104 ta rasadxonasi kometani kuzatib, o'rnini aniqlab turdi. Shuni quvonch bilan aytishimiz mumkinki, ana shu 104 ta rasadxonalarning ichida O'zbekiston Falar Akademiyasining rasadxonasi birinchi o'rinni oldi. Endi mana shu Alisher Navoiy yana bir she'rida aytadiki, bu zuzanoba agar naqshdir, agarda u o'zini e'tiborini yerga qarasa, yerda jahon vayron bo'ladi deb gapiradi. Endi shu qanchalik to'g'ri? Gap shundaki, kometalar ikki xil bo'ladi. Qisqa davrli kometalar, 100 yillik va katta davrli kometalar. Bu katta davrli kometalar olamni qaridan keladi. Qisqa davrli kometalar biz uchun juda foydali. Quyoshga yaqinlashganda biz uni kuzatib, o'rganib, quyoshdan ketayotganda o'shani ustiga kosmik kema o'tkazib qo'ysak, u nima deydi? Uzoq koinotga shu safarga olib ketadi kemani. Lekin koinotni qaridan kelayotgan kometalar biz uchun nihoyatda xavfli. Chunki agarda bu yerga to'g'ri kelib qolsa, bu qiyomat bo'lishi mumkin. Xo'p, bu quruq gap emas. 1972-yilda koinotni qaridan Shoemaker-Levy 9 degan kometasi aniqlandi. Bu kometa 1994-yilda mushtari Yupiter sayyorasiga yaqinlashdi. Ana shu yaqinlashganda Yupiter sayyorasining tortish kuchi bilan 21 ta bo'lakka bo'linib ketdi. Ana shu bo'laklar 1994-yil 16-iyuldan boshlab mushtari sayyorasiga tusha boshladi. Ana shu tushgandagi zarbning kuchi yer yuzidagi atom zaxiralarining birdaniga portlagan kuchidan 400-500 karra ortiqdir. Shuni bitta G degan bo'lagini o'zini Yupiterga kelib urilgandagi kuchi 6 megaton atom quvvatiga ega bo'ldi. Mana shunday kometalar agarda bizga kelsa, juda qiyomat bo'lishi mumkin. Shuning uchun yer yuzida hozir kometa xavfsizligi degan qo'mitalar tuzilgan. Kecha-yu kunduz dunyoda koinotni kuzatib, qayerda kometa paydo bo'lishini kuzatib turishibdi. Bu hozir 3-chi mingyillikning boshida. Lekin bizning buvoyi kalonimiz Alisher Navoiy bundan 5 asr oldin kometa xavfi borligini aytib ketgan. Bu ham buyuk buvamizning bir dohosidir. Alisher Navoiyning Lisonu Tayr asarida shunday ibora bor. Agar e'tibor berib qarasangiz, muz sumalagi bilan sham sumalagi bir-biriga naqadar o'xshash. Ammo birining boshida o't, ikkinchisining boshida esa suv mavjuddir. Suv sovuqlik timsoli. O't esa issiqlik manbai. Ana shu sovuqlik va issiqlikning barqarorlashgan joyida hayot degan xilqat mavjudadi. Haqiqatan ham Navoiy tomonidan keltirilgan ushbu ramziy tashbihning tagida katta bir ilmiy qarash, katta kashfiyot yotganini anglash mumkin. Chunki o'zga sayyoralarda ilmiy tadqiqot olib borayotgan kosmonavtlar, olimlar ana shu ikkala unsurning biri bo'lmagan joyda hayot mavjud emasligini isbotlamoqda. Navoiyning buyukligi uning badiiy asarlarida ilmiy haqiqatlar yashiringanligidadir. To'rt unsur, yetti ko'k, olti jihat
nodiru oli asosi koinot deyilar. Ya'ni koinotning asosi bu demak mana shu haligi 7 ta osmon, 4 ta element, ya'ni demak haligi unsur bo'lsa, shu bilan birga 6 tarafdan iborat bo'lsa, biz endi odatda o'zbeklar, o'zbek xalqi bizda 4 taraf deymiz. Masalan 4 taraf qibla degan gap ham bor. 4 tarafning qibla degan. Endi u kishi 6 taraf deblar bu yerda. Demak, u 4 4 tomon 6 ta 6 ta. Ya'ni bu ikkitasi bu demak osmon, tepa va quyi. Ha, demak biz 4 ta tomonimizni aytib, yer bilan osmonni unutgan ekanmiz. Ana shunday. Demak, bizga nisbatan Navoiy dunyoni to'liqroq mukammalroq o'sha davrda tasavvur qilgan ekanlardi men. Navoiy juda ham sinchkov kuzatuvchi bo'lgan. U Navoiy asarlarida oy quyoshning sakrashi to'g'risida ko'p yozilgan. Juda g'alati tuyulmasin. Hammamiz o'rganib qolganmiz, quyosh osmonda vazmin harakat qiladi. Lekin har kuni ikki mahal tongda va oqshomda quyosh o'z harakatini juda kuchaytiradi. Buni qanday ko'rsa bo'ladi? Bu astronomda refraksiya hodisasi deydi. Nur sinish hodisasi. Quyosh hali ertalab ufqni orqasida bo'lganda garizontda, pastda bo'lgan payti garizontda yuqorisida nur sinishi oqibatida quyosh paydo bo'ladi. Bu quyosh ko'rinishi qizil bo'ladi va sal ezilganroq bo'ladi, haqqi quyoshdan o'lchami katta bo'ladi. Agarda shunga diqqat qilib qarab tursamiz, bir necha daqiqani o'zida quyosh tezlashib ketib qoladi, shiddat bilan ko'tariladi-da, haqqi quyoshni quvlab yetib joyiga tushadi. Quyosh rangi yana sariq bo'ladi, uni gardisi yana kichrayib qoladi. Endi kechqurun oqshom payti kuzatadigan bo'lsak, botayotgan quyosh birdaniga qizarib qoladi. Haqiqatni aytganda, haqqi quyosh ufqni ostiga tushib bo'lgan. U garizontdan pastda. Lekin bizga nur sinish oqibatida u quyoshni aksi ko'rinyapti. U aksi katta va qizg'intir. Yana diqqat qilib qarab tursak, bir necha daqiqaning ichida quyoshning tezligi o'zgarib, shiddatlanib xuddi sakraganda haqqi quyoshni quvlab ufqni ortiga kirib ketadi. Endi mana shu hozir gapirayotgan gapimni Navoiy kuzatgan, quyosh oy sakrashi deyiladi. Buni har bitta teletomoshabin havo ochiq bo'lgan kuni, istagan kuni, xohlasa ertalab, xohlasa kechasi o'zi ham kuzatishi mumkin va Navoiy olgan zavqdan o'zi ham bahramand bo'lishi mumkin. Hayratul Abrorda shunday maqolat bor. Yaratgan egamiz it bilan mushukni yaratdi. Itga bo'sag'aning og'zidan mushuk esa uyning to'ridan joy ato etdi. It bo'sag'aning og'zida bo'lgani uchun dasht yirtqichlardan insonni himoya etsa, mushuk uy zararkunandalaridan saqlaydi. Lekin inson zoti shu ikki maxluqning belgilangan joyini almashtirib, biri qilgan ishni ikkinchisiga qildirmoqchi bo'lsa, buning uddasidan chiqmaydi, chiqolmaydi. Haqiqatan ham fanda genetik tanlanishdagi, irsiy rivojlanishdagi ba'zi bir anglashilmovchiliklar, ilmiy deb atalgan gipotezalar, ya'ni maymunning odamga aylanishi degan qarashlar ushbu kunda o'zini oqlay olmaganligi Navoiyning yuqorida keltirgan iboralardan, badiylikning zamirida ilmiy haqiqatlar yotganligidan dalolatdir. Ha, haqiqatan ham bundan 5 asr ilgari davrug'i doston bo'lgan saltanatlar ham quladi. Devorlari metin va toshdan bo'lgan imoratlar ham davr to'zonlariga dosh bera olmay yemirilib ketdi. Ammo so'z qudrati bilan Hazrat Navoiy qurgan qo'rg'on abadiylikka daxldor bo'lib, sayqallanib, saralanib kelmoqda. Ma'nolar egasi bo'lgan shayx qushlar tilidan doston aytib, bu qushlarni 7 vodiydan uchqizib o'tkazdi va alal oqibat ularni eng so'nggi manzil fano vodiysiga qo'ndirdi. Shundan so'ng qushlar nolasidek ming xil jilvada o'z fikrini bayon etish va teran fikrlari bilan fano olamida boqiy qolish Mir Alisher Navoiydan keyin hech kimga nasib etmadi. Ey ilm oyatiga singib ketgan zamonaning yagonasi, siz falaklar avjida
yükseklik nağarasını çalıp, alım ve ulamalarga himmetten ders verdiniz. İlmingiz dengizi tolkunlangani de yettinci osmondan ham aşıp ketadi. Olam ahli quyosh zarralarini yig'ib yurgani bilan nuri kamaymaydi. Siz qadru muruvvatda dengiz u falakday benihoya. Lutfu bahoda sof gavharsiz. Tanholik gavharini qo'lingizga olib, uzlat kamarini belingizga bog'lab, ma'noning xos xonasini egallagan ham siz. Siz fazilatning tur tog'idagi musosi, qanoatning qof tog'idagi anqosisiz. Tamom. Vassalom. Dünyaviy ve ilahi bilimlerini egallagan ulug' Bobo Kalonimiz Hazrat Navoiy shunday dedi. Fani va shaki ham so'zidir pok, ham o'zi. Xush davlat ul kishigaki tushkay oning ko'zi. Ya'ni komil insonda to'rtta malak: Jabroil, Mikoil, Isrofil va Azroilning holati. Xizrning payg'ambarligi. Oftobning saxovati mavjud bo'lib, uning ko'ngil jomi 7 falak va 18 ming olamni aks ettirib, g'ayb sirlardan xabar berib turadi. Haqiqatan ham til va dil birligiga amal qilgan Hazrat Navoiy terang ko'z bilan dünyaga nazar salıp, insan kalbi to'ridagi eng nozik sirlarni oshkor etadi. Va ruhimiz iqlimlaridagi o'zimiz sezmagan qonuniyatlarni, zaruratlarni hamda koinot sirlarini chuqur tahlil qiladi.
o'z qanotlari bilan. Insonlar esa o'z aql zakovatlari bilan parvoz qiladi. Hazrat Navoiy ham o'z aql zakovatlari bilan shunday yuksakliklarga ko'tarilganki, bundan faqat hayratga tushadi kishi. Ulug' allomalarimizning, ya'ni Alisher Navoiyning asarida ham 18 ming olam degan bir ibora ishlatilgan. Shu iboraga siz falakshunos olim sifatida qanday baho berasiz, qanday qaraysiz? Azaldan ajdodlarimiz oldida turgan muammolardan biri bu olamni anglash. Olam o'zi bitta, lekin bu olamni na boshi, oxiri, osti yoki usti yo'q. Cheksiz bir narsa, voqelik. Lekin bu olamni majoziy, qiyoshiy, turfa nomlari juda ham ko'p. Ajdodlarimiz bu olamni olami sag'ir, olam, olami kabir, olami zohiriy, olami botiniy nomlar bilan atashgan. Hozirgi ilm fanda oladigan bo'lsak, bu kichik olam, mikro olam, olam, makro olam, katta olam, mega olam yoki oshkor yoki ko'rinmas olam degan nomlar bilan mavjuddir. Agarda biz mumtoz adabiyotga murojaat qilsak, bu olamni nafaqat turfa olammi, balki ming-ming, siz aytgandek ming-ming olamlarga duch kelamiz. Masalan, Xo'ja Ahmad Yassaviyda 18 ming olam ichindadir deydi. Alisher Navoiy aytadiki, 18 ming olam oshib deydi. Shunda qiziq joyi borki, bu yerda 3 qismga bo'lishi mumkin. 18 ming olam va oshib. Bularning har bittasini o'zini falakiy talqinlari mavjud. Masalan, 18 deganda biz tilsimli raqamlarga duch kelamiz. Mumtoz adabiyotda 18 uchraydi. Masalan, Yusuf Xos Hojib ham aytadiki, xohlasa 1000 yil yasha, xohlasa 18 deydi. Ahmad Yassaviyda, Alisher Navoiyda ham bor. Xo'sh, hayotda 18 raqam bormi? Tilsimli 18 raqami qanday? Birinchi, agarda biz Pifagorga, Aristotelga, Qobusnomaga, Ibn Sinoga va turfa boshqa kitob manbalarga murojaat qilsak, 18 raqamiga duch kelamiz. Inson yoshini nur chiqaradigan eng yetishgan davri 18 yoshga to'g'ri keladi. Ikkinchi falakiyotga e'tibor beradigan bo'lsamiz, tug'al taqvimi bor. Tug'al taqvimi deganda xulkar yulduz turkumlarini oy bilan to'silishi. Mana shu xulkar yulduz turkumlarini oy bilan to'silishi har 18 yilda bir marta bo'ladi. Mana navbatdagisi 2008 yilda kutilyapti. Undan tashqari, quyosh oyni to'silishlarining takroriy davri ham 18 yilga to'g'ri keladi. Antik davrda Yunonistonda 9-10 qavat osmonlar bo'lmagan. Ana shu endi madaniyat, sivilizatsiya o'chog'i musulmon olamiga o'tgandan keyin olamlar qavatiga 9-10 qavat olamlar qo'shiladi. Biz buni falakiyot ilmidagi manbalarga e'tibor bersak, 10 qavat osmonni Sobit ibn Qurra qo'shgan. Astronom. 9-chi qavat osmonni biz uchratamiz Xo'ja Ahmad Yassaviyda. Endi mana shu yerda 9 qavat osmon bo'ldi. Lekin biz Xo'ja Ahmad Yassaviy, Alisher Navoiyda uchratamizki, 1000 olam deydi. A 1000 olam qanaqa kelib chiqqan? 1000 olam bunda. Mana zohiriy olam bor, botiniy olam bor. Juft olamlar, olamning aksi. Agarda biz zohiriy olamda 9 qavat osmon desak, 9 qavat olam desak, unda botiniy olamda ham 9 qavat osmon bo'ladi dedi. Endi butun olam deganda zohiriy botiniyni tushunsak, biz 9 zohiriy, 9 botiniy olamlarni qo'shsak 18 bo'ladi. Mana 18 raqamini tilsimini falakiy siri ochildi. Endi 18 ta bu olam bo'ldi. Lekin biz satr mumtoz adabiyotda uchratadigan narsamiz 18 ming olam. Ya'ni 1000 ming olam kerak. Bu qanaqa? Qarang, bitta olam, ikkita olam, 10 ta olam. 18 ta olam ko'pdi. 18 ko'p olam deganda salafuzimizda qandaydir g'alizlik seziladi. Silliq emas. Lekin shunaqa hayotda shunaqa so'zlarni uchratamiz. Odamlar anjumanga ko'p odamlar yig'ilibdi. Beadad ko'p odam yig'ilibdi. Tuman tuman, mana aytganingizda 1000 odam deydi. Shunda e'tibor bersangiz, ko'p so'zi ming, ko'p so'zi ming so'zi bilan almashib kelyapti. Agarda biz 18 ko'p olam so'ziga, ko'p so'ziga talaffuzda ming qo'ysak, 18 ming olam keladi. Mana 18 ming olamni tilsimi ochildi. Lekin bu Xo'ja Ahmad Yassaviy shunda qoladi, 18 ming olam ichindadir dedi. Lekin Alisher Navoiyni merosiga murojaat qilsak, Alisher Navoiy 10 jahon degan so'zni ham ishlatgan. Ya'ni Alisher Navoiy mana shu 18 ming olam oshib
Mana shu 19 qavat olamdan oshib 10-siga boradi. Ya'ni 10-chi olamni ko'radi. Yer urug'ini o'z bag'riga oladi. Hosil beradi. Ayblarni berkitadi. Va yana tushuntirish qiyin bo'lgan 100 minglarcha g'aroyib hodisalarni qabul qiladi. Maydonga keltiradi. Ona zamin shuncha ishlarni qilsa-da, faqat bir narsani uddalay olmaydi. Bu esa yolg'iz inson tomonidan amalga oshiriladi. Shuning uchun ham Alloh biz odam o'g'illarini sharaflantirdik deb buyurgan. Haqiqatan ham shunday sharafga Hazrat Navoiy to'la ma'noda munosibdir. Navoiy o'z ijodida olam chegaralarini bilishga, olam chegaralarining chekkasiga, olamni chekkasiga yetishga intilgan. Uzoq zamonlar. Uzoq. Masalan mana Zodiyakda Navoiy shunda bir so'zni ishlatadi. Darvozasiz qasrdir deydi. Ya'ni osmonda zodiyak yulduz turkumlarini joylansa, bu dumaloq bir dumaloqlikni hosil qiladi. Bu qasr naryoqqa chiqib bo'lmaydi deydi. Keyin esa Navoiy 9 qavat osmonni gapiradi. Osmonda demak 8 dan 9 qavatga o'tadi. Osmon chegarasini kengaytirdi. Keyin Navoiy 10 jahon deb ishlatadi. Osmon chegarasini 8 dan 9 ga, 9 dan 10 qavatga chegarasi. Endi zohiriy botinli olimlar olsak, Navoiy endi 18 ming olam emas. 20 ming olamni hisobga olyapti. Endi shunda nima demoqchi Navoiy? Navoiy aytmoqchi bo'lgan gap shuki, inson ko'rishi mumkin bo'lgan mushohada qilib o'rganishi mumkin bo'lgan olamni chegarasi o'l qavat osmon bilan chegaralanadi degan. Agar xo'p shu so'zni hozirgi zamon ilmiy tilda ham izoh etsa bo'ladimi? Astronomik tildan. Ha, bo'ladi. Hozirgi zamonda ham mana shu Navoiyni gap o'z kuchida qolgan. Nega? Insoniyatni hozirgi zamonda o'sha teleskoplar yordamida, kosmik korabllar yordamida, o'sha radio teleskoplar, optik radio teleskoplar yordamida ko'rib, eshitib, o'rganadigan, bo'shoqada qiladigan olamni chegarasi bu metagalaktika deb ataladi. Mana shu yorug'lik nuri bir sekundda 300 ming kilometr masofani bosib o'tadi. Yorug'lik nurini shunday tezlik bilan 300 ming kilometr sekund tezlik bilan bir yilda bosib o'tgan yo'li bir yorug'lik yili deyiladi. Ana shu yerdan o'sha metagalaktikani chegarasigacha bo'lgan masofa hozir qariyb 20 milliard yorug'lik yiliga teng deb ataladi. Ana shu metagalaktika chegarasigacha bo'lgan joyni biz ko'ramiz, eshitamiz, o'rganamiz. Endi Navoiyni 10 jahonniga murojaat qilsak, Navoiy ham aytgan 10 jahonni biz tafakkur qilib o'rgana olamiz. Nariyog'iga o'tamiz deydi. Shundan ko'rinib turibdiki, Navoiyni 18 ming olam oshib degan satrida shu narsa ma'lum bo'layaptiki, Navoiy o'z zamoni darajasida mukammal darajada astronomiyada xabardor bo'lgan. A ikkinchidan Navoiyni ba'zi fikrlari hozirgi kunda ham o'z kuchini yo'qotgani yo'q. Chunki Navoiy qo'ygan chegara olamda inson uchun hozirgi kuni ham saqlanib qolyapti. Undan oshib ketilgan yo'q. O'z oshib ketilgani yo'q. Shu metagalaktika bilan chegaralanadi. Hazrat Navoiy shunday dedi. Aql to'rt turli nurdan maydonga kelmishdir. Bulardan birinchisi oy nuri, ikkinchisi quyosh nuri, uchinchisi Sidratul Muntaho nuri, to'rtinchisi arsh nuri. Jahon suvning yuzida, umr bo'lsa yilning ustida, cheksiz vaqt oqimida manzildan makonga o'taveradi. Lekin Hazrat Navoiydek qutbul avliyolar insoniyatning insonlik nufuzini mangu saqlab boraveradi. Tasavvuf ahlida, tasavvuf adabiyotida bir vujudnoma degan janrdagi asarlar bor. Bular o'sha insonni faqat jamiyatda emas, tabiat bag'rida qanday kamol topishini haqida ko'p gapirishadi va bola onani qornida paydo bo'lgandan boshlab 7 sayyora qanday ta'sir qiladi? Uni balaligi rivojlanish jarayonida sayyoralarning ta'siri qanday o'zgaradi? Mana shular haqida keng fikr yuritishganda, shu uchun tasavvuf ahlida o'sha
kök bilen insanın münasebeti cüde katta işaretlenir. Lekin bir yerde asası yol bu ruh yolu. Şu için biz yana kayıtıp o şey bilişke kelimiz de ruhunu özünü meleğini cüde çukur bilişke kelim. Sabahı sayıra Navoiyni dostan var. Yetti yıldız. Bu yetti yıldız doğru. Osmondagi yetti yıldız. Lekin tasavvufçiler nima deydi? Şu yıldızlar deydi. Aynı paytda odamni botinidadir. Mesela yürek bir yıldızını ifodalaydi, jigar bir yıldızını ifodalaydi. Ko'ryapsizmi? Gap bu yerda majoziy til bilan insonni o'zi haqida gapiryapti. Bizde o'sha qadimda bir vahdat-i vücut degen bir tushuncha bor ki, büyük birlik deysa bo'ladi buni. Şu için insan tabiat bilen, cemiyat bilen bir birligini en yakşı namunasını tasavvur yol yoruklarda ko'radi deb o'ylayman. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin davet vaxtı ve kança adamın itaat etkenliği bizge cüde yakşı malum. Onda zuhur etken evliyalar sonunun sanayi yetişken müşkül. Şu asnada tasavvuf hem İslam marifatı, İslam hakikati ve İslam nurdan dünyaya gelip cemiyatın özge xas tarzda yüksek pahanelerine arıp çıktı. Tasavvufunu ruvajge hisse koyuşken alımlarını sanayman deseyiz. Juda katta ro'yxat bo'ladi. Bularning orasida ayniqsa Imom G'azzoli, Muhiddin ibn Arabiy, Suhrolardi kabi juda nufuzli odamlar bo'lgan. Ular allomalar bo'lgan. Tasavvuf aytadiki, sen til ilmi bilan ko'p shug'ullanmasan, dil ilmi bilan, ko'ngil ilmi bilan shug'ullanishing kerak. Ular aytgan gaplar tajribadan kelib chiqqan gaplar. Mutlaq tarzda tajribaga suyanilgan. Ularning gapida bir taxminiy nimalar bo'lmagan. Lekin bizga bugun bu taxmin bo'lib tuyulishi mumkin, xom xayol bo'lib tuyulishi mumkin. Biz ba'zan 18 ming olam haqida gapiramiz. 18 ming olam bu dünyanın haqiqatda cheksizligini ifodalagan. Lekin tasavvuf ahlini fikri nima? Bu 18 ming olam bu tashqarida emas bu faqat. Bu seni bag'ringda, ichingda. Bu olamni 6000 tasi, 6000 his tuyg'usi, hayvoniy his tuyg'u, 6000 tasi shaytonim his tuyg'u, 6000 tasi insoniy, ya'ni malakoniy his tuyg'u. 18 ming ta insonga xos his tuyg'ular. Tasavvur qiling, siz shu 6000 his tuyg'uni, o'sha malakoniy his tuyg'uni o'zingizda baholi qudrat mujassamlashtiring yo va shuni nimaligini biling. Siz mutlaqo boshqa odam bo'lasiz. Mana Navoiy ketma-ket basirat haqida gapiradi-da. Mana bir munshoatda mana shu bir fikrlarni yaxshi ko'raman. O'sha aytadiki, ko'zlarin basirat shami yoritqonlar o'tar dunyo sari ko'z solmaydirlar va ko'ngillarini hidoyat ziloli oritqonlar olamning o'tkinchi narsalarini ko'ngilga olmaydilar deydi-da. Endi xo'p buni o'qiymiz, bu yaxshi. Lekin basirat degan savol berilsa, nima deb javob beramiz? Lug'at varaqlaymiz, aytamizki, basirat bu ko'ngil ko'zi ekan. Lekin biz unga yetib bormaymiz. Holbuki tasavvuf ahli qayta-qayta, masalan Imom G'azzoliyda, Ibn Arabiyda faqat basirat haqida gapiradi. Navoiy boshqa joyda ham shu yoringa qaraysanmi? Basirat ko'zi bilan qara. Haqiqatni anglaysanmi? Basirat ko'zi bilan qara deydi. Bu ko'ngil ko'zi degani. Qalb ko'zi. Endi bular bir haligi tajriba bilan aytmagan bu gapni. Lekin shu basirat nima degan gap bilan g'arb olimlari 30-yillarning oxirlarida qiziqishgan. Va o'sha insonni operatsiya qilgandan keyin o'sha qalb ko'zi qayerda bo'lar ekan deb mikroskop bilan tekshirsa o'sha ilohiy mushohada qaynog'i bo'lgan insonni o'sha ichdan ko'rish sirlari yashirilgan bir kichik nuqta borligini aniqlashgan. Va G'azzoliyga Ibn Arabiyga shular tan berishgan. Rivoyat qilishlaricha parrandayu darranda qurtu qumursqalar bilan tillasha olish qudratiga ega bo'lgan Hazrat Davud bir kuni yolg'iz oyoq yo'lda hayol surib ketayotsa bir chumolining tinmay ishlayotganini ko'radi va uni kuzatadi.
nihoyat chumolidan bunday ishtiyoq bilan ishlayotganining sababini so'raydi. Shunda chumoli: "Mana shu tog'ning narigi tomonida bitta chumolni yaxshi ko'rib qoldim. Oramizdan shu tog'ni olib tashlasam, u men bilan birga yashashga rozilik berdi. Shuning uchun ushbu tog'ni u tomonga ko'chirib tashlamoqdaman", dedi. Zaifgina bir chumolining bunday ulkan ishga ishonch bilan qo'l urganini ko'rgan Hazrat Davudning so'lg'in kayfiyati o'rnini ishonch va shijoat nurlari egallabdi. Ehtimol bu biroz beo'xshov qiyoslashdir. Hazrat Navoiy o'zi alqagan ilohiy ishq didoriga yetish uchun tog'dek zalvorli yukni o'z zimmasiga oldi va buni uddaladi ham. Uning asarlariga nazar tashlar ekanmiz, undagi sir sinoatlarni ko'zimiz ilg'aganchalik ko'ramiz. Lekin benuqson osmon gumbaziga qarab hayratlanganimizdek hayratlanamiz. Hayajonlanamiz xolos. Ey osmon tomiga narvon, quyosh shamiga shamdon yasagan bobokalon, o'zing shu narsani niyat qilgan eding. Xuddi shunday bo'ldi. Deganim ne ulusqa marhub et, yazganim ne ko'ngilga mahbub et, xalqqa zebi torak ayla ani, o'quvganga muborak ayla ani. Yetti axloqini anga yor et, yetti iqlim elin xaridor et.